Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon. Shoir, dramaturg, yozuvchi, jurnalist, tarjimon va ko'plab roman, lirik she'rlar, dramatik pyesalar va publitsistik maqolalari bilan tanilgan. Asarlari ijtimoiy adolat, inson erkinligi, ayol va jamiyat masalalari, ma'rifat va yangilanish mavzusida bo'lgan. Cho'lpon o'z asarlari orqali o'zbek adabiyotida yangi ma'rifiy va psixologik janrni shakllantirgan. Inson ruhiy kechinmalari chuqur tasvirlangan. Bugun men Cho'lponning Kecha va kunduz romani haqida fikr yuritmoqchiman. Kecha va kunduz o'zbek adabiyotidagi eng muhim ijtimoiy psixologik romanlardan biridir. Bu asar 20-asr boshlaridagi Turkiston hayotini tasvirlaydi. O'sha davr jamiyati eski feodal qarashlar, jaholat va tengsizlik ta'sirida yashagan. Ayniqsa xotin-qizlarning huquqi deyarli yo'q edi. Ularning taqdiri ota-ona va jamiyat qaroriga bog'liq bo'lgan. Roman nomining o'zi ham chuqur ramziy ma'noga ega. Kecha zulm, jaholat va eski tuzumni anglatadi. Kunduz esa yangi hayot, ma'rifat, erkinlik va yangilanish timsolidir. Muallif shu ikki qarama-qarshi kuch o'rtasidagi kurashni asar davomida ko'rsatadi. Asarning markazida Zebi obrazi turadi. Zebi sodda, uyatchan, orzulari bor o'zbek qizi. U baxtli oila qurishni, mehr va hurmat ko'rishni istaydi. Lekin yashayotgan muhitda qizlarning fikri so'ralmaydi. Zebi ham ota-onasining qarori bilan boy va obro'li hisoblangan Akbar Aliga turmushga beriladi. To'y dabdabali o'tadi. Hamma tashqi tomondan chiroyli ko'rinadi, ammo bu tashqi dabdaba ichki fojiani yashiradi. Zebi o'z taqdiridan qo'rqadi, notanish hayot sari ketayotganini his qiladi. Turmushga chiqqach, Zebi kutgan baxtini topa olmaydi. Akbar Ali qo'pol, buyruqboz, ayolni teng ko'rmaydigan inson sifatida tasvirlanadi. U Zebi bilan mehr asosida emas, hukmronlik asosida munosabat qiladi. Zebi asta-sekin ruhiy tushkunlikka tushadi, uning orzulari so'nadi, qalbidagi umidlar parchalanadi. Muallif Zebining ichki kechinmalarini juda ta'sirli tasvirlaydi. U tashqi tomondan itoatkor kelin bo'lib ko'rinsa ham, ichida og'riq va iztirob yashaydi. Shu orqali Cho'lpon o'sha davr ayollarining og'ir taqdirini ko'rsatadi. Romanda faqat bitta oilaning hayoti emas, balki butun jamiyat tasvirlanadi. Boylarning manmanligi, amaldorlarning poraxo'rligi, oddiy xalqning ezilishi ochib beriladi. Shu bilan birga yangicha fikrlaydigan, ma'rifat tarafdori bo'lgan obrazlar ham bor. Ular kunduz, ya'ni kelajak umidini sifatida tasvirlanadi. Voqealar rivojlanib, Zebining hayoti yanada murakkablashadi. Turmushdagi zulm va ichki bosim uni fojiali ahvolga olib keladi. Sud va qamoq bilan bog'liq og'ir voqealar yuz beradi. Shu orqali yozuvchi eski tuzumning shafqatsizligini yanada ochib beradi. Asar to'liq tugallanmay qolgan bo'lsa ham, uning ruhiy yakuni fojiaviydir. Zebi eski tuzum qurboni. U shunchaki bir qiz emas, balki butun bir davr ayollarining timsolidir. Bu roman nafaqat tarixiy asar, balki bugungi kun uchun ham dolzarbdir. Chunki inson erkinligi, ayol huquqi va adolat masalalari har doim muhim bo'lib qoladi. Kecha va kunduz romani eski va yangi hayot o'rtasidagi kurashni, inson qalbidagi iztiroblarni va jamiyatdagi adolatsizlikni chuqur tasvirlagan asardir. Cho'lpon bu asar orqali xalqni uyg'otishga, jamiyatni yangilanishga chaqiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.